Bu partiyada narxlari ancha arzon, keyin ko'p mashinaga shunaqa sedinalarda yaxshi holatdagi keldi. Bemalol xarid qilsalaring bo'ladi. Biz manzilda aytib o'tamiz. Sherzod aka manzil deb aytib bering, aka. Farg'ona shahar Jo'dam bozori. Aha. Xudo xolasa o'zlarining kanallarida ham doimiy video chiqib turadi. Qo'llab-quvvatlaysizlar, laklar bosib turasizlar. Obuna bo'lishni ham esdan chiqarmanglar. Birinchisi Damas sedinamiz. Aha, Damas'tiki. Damas sedinasi koreyski, hammasi koreyski bizda. Aha. Artı ishlatishaveradi mazaxalar. Ko'zini sedin. Xo'p, nech pul endi, aka? Jupini 800 ming qilib beramiz. Jupi 800 ming so'm. Yana bormi bunda? Bor. Ha, yana bor. Xo'p, bularichi? Bular Matizniki. Aha. Matizniki komplektini 1 million 600 ming qilib beramiz. 1 million 600 ming so'm. Zo'r. Xo'p, bu yonidagi? Burimiz Spark'tiki. Aha. Spark kojini shopur tomonda podagrevi bor, holati juda zo'r. Bunisi 2 million 300 ming qilib beramiz. Komplektini, oldi orqasi. Oldi orqasi. Ha. Xo'p, pul qo'yadiganlar ham bor ekan. Bunisi chaki? Bunisi ham Matizniki, bunisi Yevro, Polsha deyiladi. Ha. Yevropaniki, orqasida ham suyanchiqda ham podgolovnigi bor. Xullas, to'rtta podgolovnik degan. Buni ham kelishtirib beramiz, 1 million 600 ming. To'g'ri. Yonidagichi? Bunisi, bunimiz Matiz. Aha. Matizniki holati zo'r, orqasi yo'q, faqat ikkita oldimiz bor, xolos, buni 1 million qilib beramiz chiqib. 1 million qilib beradi. Xo'p, bunisi? Bu ham Spark. Spark zo'r ekanmi yo? Asosan Sparkniki. Bu zaparkimizda faqat Spark'i bor. Xullas, kelishtirib beramiz. Bu sidini quchoqlaydigandan ekan. Ha, telefon quchoqlab turadi. Aha. Do'stlar, barcha ham ko'rsalaring bo'ladi, cho'kib ketmagan. Yaxshi holatda, zo'r ekan. Bu yonidagi? Burimiz Epikan ekan. Aha. Epikaniki polni avtomat. Xolos, podagrevlari, orqa o'rindiqlarida ham podagrevlari bor. Komplektda eng qiziq narxi 1 800 000 ga qilib beramiz. Aha. Xo'p, bu tomonda orqa tomoniga holatlarni ham ko'rsatib beraman, mana ko'rsalayim bo'ladi. Xo'p, ichkaridan bitta ko'rsatib beraman. Beraman. Yuring, ketdi. Xo'p, mana tashqarida hamma yo'q bor, mana ko'rsalayim bo'ladi. Imkon qadar ishlayini bitirib berishadi, chiroyli qilib. Xo'p, ichkariga ham kirib bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana do'stlar. Xo'p, ichkarida yangiliklarimiz. Sherzod aka, burimiz mana bu Dubayski variant, mana bu sedanimiz. Ha. Mana bunimiz Dubayski. Bularda podagrev bo'lmaydi, chunki Dubayda o'zi issib yotadi, u yerda ham yo'q. Chunki buni eng zo'r narxi 3.5 million qilib beramiz. O'ng tomoni avtomat, chap tomoni passajir tomon mexanizm. Mexanizm. 3.5 million so'm qilib beramiz. Xo'p, bu boshqa mashinalarga ham moslasa bo'ladimi? Buni Nexia 1, Nexia 2, Gentra, Nexia 3, Cobalt'larga moslasa bo'ladi. Moslasa bo'ladi. Moslasa bo'ladi. Zo'r ekan. Ha, buni bunimiz Matiz. Matizniki. Matiz holati juda o'ta chiroyli holat. Yangi holatda machalkalari ham zo'r. Bu ham 1 million 600. Matizlarimiz narxi bir xil, 1 million 600. E, oxirgi narx bunaqalik bir vahima narx emas, xudo xolasa. Bunimiz o'zimga ham shu sedani yoqadi, Spark'tiki, koreyski sedani. Podlokotniklari bor, podagrevi bor, ikkovini o'rindig'ida. Bu 2.5 million so'm deyiladi. Zo'r holatda ekan, aka. Holati zo'r. Ha, bu tomonimizda ham bor ekan bitta. Bular Optra Gentra. Aha. Optra Lacetti deb qo'yishadi. Aha. Holati jo'r. Asosan Nexia'larga qo'yishyapti. Nexia 1, Nexia 2 larga qo'yishyapti. Zo'r tushyapti. Narximiz 2 million 600 ming. Zo'r ekan mana do'stlar. Chiroyli qilib beradilar. Undan tashqari Malibu barlari ham bor ekan. Bu Kia Kia'niki mi? Bu K5-tiki. Ha, K5-tiki. Jo'stiklik. Holati zo'r. Yangi mashinadan yechilgan. Narxini 380 dollar qilib beramiz. Zo'r. Hamma yo'q ishlaydi? Hamma yo'q, qo'yib ishlatib berishadi. Ustibonlarimiz bor, ustibonlarimiz bor. Zo'r holatda ekan mana. O'zi atrofda qimmat-a bu, aka? Bu qimmat narsa. Anchagina qimmat. Bu narsagina qimmat. Aha. Do'stlar, mana ko'rsalaring bo'ladi. Bemalol kelib, yo'lmasam internet orqali uydan turib zakaz qilsalaring, chiroyli holatda yetkazib berishadi. Nomerlarni qoldiraman. Bemalol telefon qilaverasizlar, Sherzod akam xodimlari yo o'zlari javob beradilar.